बस में खुल गई। आवाज बार में Aha, işte Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi qurilish mexanikasi fanidan bugungi ikkinchi mavzumiz, ya'ni navbatdagi mavzumizni boshlaymiz. Demak, bugungi darsimizning mavzusi ko'chishlar usulida kanonik tenglamalar sistemasi koeffitsientlari va ularda ozod hadlarini aniqlash hamda ularni tekshirish masalasida bo'ladi. Darsimizning reaksiyalar va ko'chishlar orasidagi bog'lanish haqidagi teorema rejasi hamda kanonik tenglama koeffitsientlari va ozod hadlarini aniqlash va ularni tekshirish mavzulari masalalari bo'yicha sizlar bilan bugun gaplashamiz. Demak, yuqorida aytib o'tdik. Ko'chishlar usulida kanonik tenglamalar sistemasini tuzish hamda ko'chishlar usulini asosiy sistemasini tanlash masalasini ko'rdik. Kanonik tenglamalar sistemamiz ko'rinishi jihatidan ko'chishlar usulini kanonik tenglamasiga o'xshab ketdi. Asos sistemalarimiz kuchlar usulini asos sistemalardan ancha farqlanib qoldi. Demak, yuqorida aytganimizdek, kuchlar usulida asos sistemalarda ortiqcha bog'lanishlarda yoki qo'shimcha zo'riqishlar tashib yuborish orqali hosil qiladigan bo'lsak, kuchlar usulida sistemaga qo'shimcha bog'lanishlarni kiritishlar orqali nima qildik? Hosil qilamiz dedik. Demak, avvalambor o'sha tenglama koeffitsientlarini aniqlash uchun reaksiyalar va ko'chishlar orasidagi bog'lanish haqidagi teoremani nima qilar ekanmiz yoki teorema to'g'risida gaplashib olamiz. Demak, yuqorida ko'rib o'tganimizdek, ko'chishlar usulida hisoblaganimizda butun bir sistemamiz alohida statik aniqmas nimalardan, balkalardan, to'sinlardan tashkil qilib qoldi. Aynan bu ko'radigan hozirgi teoremamiz shu to'sinlarda tayanchlarga kuchlar ta'sir etganda yoki to'sinlarni o'ziga bevosita kuchlar ta'sir qilayotganda va bularda bog'lanish reaksiyalari qanday hosil bo'ladi, ularni yo'nalishi qanaqa, qanday aniqlanadi, mana shu masalalar to'g'risida nima qilamiz, gaplashamiz. Demak, to'g'ri stejenlardan tashkil topgan ramalarni ko'chishlar usulida hisoblashda kiritilgan qo'shimcha bog'lanishdagi reaksiyalar bir oraliqli statik noaniq balkalar uchun berilgan formulalardan foydalanib aniqlanar ekan. Bir oraliqli bikir tayanchli statik noaniq balkani misol tariqasida ko'rib chiqamiz. Faraz qilamiz, chekka kesimlar fi a hamda fi burchakka burilgan bo'lsin, a bir chiziq esa si burchakka bo'rilgan bo'lsin deylik. Demak, mana A tayanchimiz fi bir hamda fi burchakka ramani o'zi, ya'ni AB stergenda o'zi mana bu si burchakka nima qilinyapti? Burilyapti. Xo'p, birlik ko'chishlarni aniqlaymiz. Birlik ko'chishlarni aniqlashda o'sha yuqorida aytganimizdek, Verishagin usulidan nima qilishimiz mumkin, foydalanishimiz mumkin. Demak, birlik ko'chishlarni bundan tashqari yana aniqlashda hali quyida statik usuli hamda kinematik usullar to'g'risida gaplashamiz. Demak, bu paytda o'sha statik usuldan foydalanib birlik ko'chishlarni nima qilyapmiz, aniqlayapmiz. Demak, endi bu aniqlangan qiymatlarimizni 9-4 ifodaga borib qo'yadigan bo'lsak, bu 9-4 ifoda to'g'risida ham hali keyinroq gaplashamiz. Faqat hozir nimamiz sal oldinroq kelib qolganligi uchun bu formulalar to'g'risida keyin gaplashaylik. Natijada mana bu quyidagi ifodalarga ega bo'lar ekanmiz. Demak, bu ifodalarimizning natijasi shunday bo'lyaptiki, oxirgi yakun natijamiz tayanchlardagi burilishlardan balkani o'zining burilishlarini ayirmasiga hamda ularni yig'indisiga nima bo'lib qolyapti? Bog'liq bo'lib qolyapti. Aynan shular orqali A va B tayanchdagi reaktiv momentlarni, ya'ni tashqi kuchlardan hosil bo'ladigan reaktiv momentlarni aniqlayapmiz. Demak, bu reaktiv momentlarda balkani bikirligini, kesimlarni bikirligini, ularni nisbatini I deb belgilaydigan bo'lsak, aynan shular orqali A hamda B nuqtalarida hosil bo'layotgan reaktiv momentlarni nima qilib oldik, topib oldik. Demak, bu joyda belgilab olganimiz I, xo'p, stergenni nimasi deb atalar ekan? Xo'p, nisbiy bikirligi deb atalar ekan. Aynan shu teoremadan foydalanib o'sha yuqorida ko'rib o'tganimizdek, bir oraliqli sistema uchun ularni tayanchlari turli burchakka burilganda hamda o'sha sistemani, demak, nuqtalarni orasiga kuchlar qo'yilganda ular ta'siridan eguvchi moment teoriyalarimiz qanday hosil bo'ladi hamda tayanch reaktiv kuchlarimiz qanday aniqlanadi? Aynan o'sha yuqorida ko'rib o'tgan teoremamiz orqali bularni aniqlab jadval ko'rinishiga nima qilib olishimiz, keltirib olishimiz mumkin bo'lar ekan. Keyinchalik yechadigan misol masalalarimizda aynan shu bir oraliqli balkalarga qurilgan eguvchi moment hamda kesuvchi teoriyalardan tashqari hosil bo'layotgan reaktiv momentlarni, ya'ni tayanch reaksiya kuchlaridan foydalanib ko'rib kanonik tenglamani koeffitsientlari hamda ozod hadlarini aniqlash masalalarini hal qilamiz.
Xo'p, ana endi kanonik tenglama koeffitsientlari va ozod xatlarini aniqlash masalasi bilan gaplashamiz. Demak, bu sistemani koeffitsientlari va ozod xatlarini aniqlashda statik usulni ko'rib o'tamiz. Kanonik tenglamani biz yuqorida ko'rib o'tdik. Demak, kanonik tenglama Ramani kinematik noaniqlik darajasiga nima bo'lardi? Ega bo'lardi. Aynan shu ko'rayotgan kanonik tenglamamizdagi koeffitsientlarni aniqlash masalasini, demak, kinematik noaniqlik darajasiga 2 ga teng bo'lgan Rama uchun olib borar ekanmiz. Demak, bu holatda ramamiz uchun kanonik tenglamalar sistemasi quyidagicha, demak, sigma 1 u 1 z1 plus r1 u 2 z2 hamda plus r1p va r2p. Demak, yuqorida ko'rib o'tganimizdek, bu joydagi r1p hamda r2p ozod xatlar, bular tashqi kuchlar ta'siridan bikir tugunlardagi yoki chiziqli ko'chishlardagi hosil bo'layotgan reaktiv momentlar yoki reaktiv kuchlarni nima qilardi ifodalar edi. Endi bu bulardan tashqi kuchlar ta'siridan, demak, epyuralarni hosil qilish uchun, demak, M1 epyurasini qurish uchun birinchi tugunga kiritilgan bog'lanishni Z1 burchakka buramiz. Demak, shaklda keltirilgan momentni qiymatini o'sha yuqorida biz o'tgan teoremada keltirilgan jadvalda nima qilib olar ekanmiz, qabul qilar ekanmiz. M2 epyurasini qurish uchun ikkinchi bog'lanishimizni Z2 bir masofaga ko'chishdan hosil qilamiz. Demak, bu joyda ham hosil bo'ladigan uchinchi moment epyurasini yuqoridagi jadvalda nima qilib olamiz? Qabul qilib olamiz. Aynan o'sha jadvalda bu epyuralarning qiymati mos ravishda uni uzunligiga, bikirligiga hamda unga ta'sir etayotgan tayanchlarga ta'sir etadigan kuchlarga qarab belgilab qo'yilgan. Demak, mana bu shu ko'rayotgan masalamiz, demak, shu yuqorida aytib o'tganimizdek, 2 marta kinematik noaniqlikka ega bo'lgan masala. Endi 2 marta kinematik noaniqlikka ega bo'lgan masalani qayerdan bilgandik? Kinematik noaniqlik darajasini aniqlash formulamizga ko'ra, demak, chiziqli ko'chishlar bilan bikir tugunlardagi ko'chishlarni nima qilishimiz kerak edi? Qo'shishimiz kerak edi. Ramaga e'tibor beramiz. Demak, birinchi tugunimiz bikir tugun. Bu yerda burchakli ko'chishimiz 1 ga teng. Endi agar sharnir kiritib bundagi chiziqli ko'chishni aniqlaydigan bo'lsak, demak, 1 va 2 sterjimiz gorizontal yo'nalishda nima qila oladi? Harakat qila oladi. Aynan bu chiziqli ko'chishimiz ikkinchi tugunda hosil bo'lar ekan. Demak, shu hosil qilgan statik noaniq ramamiz uchun tanlagan asosiy sistema. Ya'ni birinchi tugunga bikir tugunni kiritib, demak, bu joyni biz burchakli ko'chishni cheklab qo'ydik. Ikkinchi tugunimizga mana bu tayanch kiritib, buni chiziqli ko'chishni nima qilyapmiz? Cheklab qo'yyapmiz. Yuqorida ko'rib o'tganimizdek, jadvallardan foydalanib turib, demak, ramamizni ustun hamda vertikal elementlariga ega uchi moment epyuralarini nima qilib oldik? Qurib oldik. Demak, bir ega uchi moment epyuramiz aynan birinchi tugundagi qiymati z1 barobar 1 ga teng bo'lgan burchakli ko'chish berish orqali nima qilingan? Hosil qilingan. Endi ikkinchi tugunimizni z1 barobar 1 lik 1 birlikka buradigan bo'lsak, bunda hosil bo'ladigan epyuralar mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Bu epyuralarni ham yuqoridagi jadvallardan qabul qilganmiz, ya'ni ikkita tomoni qistirib mahkamlangan balkani bitta tomonini qandaydir masofaga siljishdan hosil bo'lgani hamda bir tomoni qistirib mahkamlangan hamda ikkinchi tomoni sharnirli qo'zg'aluvchi sharnir bilan mahkamlangan balkamizni aynan shu sharnirli qismini z masofaga ko'chishdan hosil bo'lgan epyurasi, bular yana yuqorida aytgandek jadvalda keltirilgan. Endi mana bu epyuraga e'tibor berishlaringni so'rardim. Demak, bu epyuramizda aynan ikkita alohida alohida balki uchun tashqi kuchlardan hosil qilingan epyura, demak, bu qismimizga yoyilgan kuch ta'sir etyapti, vertikal qismimizga to'plangan kuch ta'sir etyapti. Endi bu ikkala kuchimiz uchun ham qurilgan epyuralar o'sha yuqorida aytgan jadvalimizdan qabul qilingan. Demak, jadvaldagi epyuralar yuqorida aytgan teoremamizga asosan va uni teoremaning natijasida kuch usulida hosil qilib nima qilib qo'ygan ekan, kiritib qo'ygan ekan. Endi asosiy maqsadimiz yuqorida bu masala uchun kanonik tenglamalar sistemasini tuzib olganmiz. Kanonik tenglamalar sistemasining koeffitsientlarini aynan mana shu qurgan epyuralarimizdan foydalanib nima qilar ekanmiz, aniqlar ekanmiz. Demak, uni aniqlashda yuqorida aytganimdek statik usullari va kinematik usullari bor. Demak, bugun biz sizlar bilan statik usuli bo'yicha gaplashamiz. Statik usulning mohiyati qanaqa? Kanonik tenglamaning koeffitsientlarini aniqlab olish uchun mana shu bikir tugunlarni kesib, ularni nimasini qatirar ekanmiz, muvozanatini qarar ekanmiz. Nafaqat bikir tugun. Qo'shimchasiga agar mana bu sterjindagi chiziqli ko'chish hosil qilayotgan bo'lsa, shu chiziqli sterjinni o'ziga parallel bo'lgan bo'ylama kuchdan ham kesib, shu hosil bo'lgan epyuralardan tayanch reaksiyalari orqali noma'lum kuchlarni nima qilib olishimiz mumkin, aniqlab olishimiz kerak bo'lar ekan. Mana yuqorida aytganimizdek, demak,
ularda bikir tügüllerde hem de çizikli köçüşlerde kesip agenimizden keyin demek bikir tügüllerdeki momentni mana bir tenglamaga asosan nima qilib olar ekanmiz, tuzib olar ekanmiz. Ya'ni biz nazariy mexanika ko'rsatdan bilamizki, ixtiyoriy nuqtada tugunda muvozanat hosil qilish uchun shu tugunga ta'sir etayotgan kuchlarimizni momentlarining yig'indisi nimaga teng bo'lishi kerak? 0 ga teng bo'lishi kerak. Mana aynan o'sha tenglama, o'sha tenglamadan foydalanib turib biz aynan bikir tugundagi kolumniy tenglamani koeffitsiyentlardan birini nima qilib olishimiz mumkin, aniqlab olishimiz mumkin. Yani endi mana bu ikkinchi tenglamamiz. Bu ham statikamiz muvozanat tenglamalarini bir ko'rinishi, ya'ni chiziqli ko'chish natijasida hosil bo'ladigan koeffitsiyentlarni aniqlash uchun aynan shu bu joyda summa t barobar 0 tenglamadan foydalanamiz. T o'qi bu joyda o'sha ramamizni biz kesayotgan, qarayotgan uchastkamizga parallel bo'lgan kesim natijasida hosil bo'layotgan nima ekan, o'qi ekan. Xo'p, yuqorida aytganimizdek, yana ramani bikir tugunlarini, demak, kesib oldik. Ram o'sha nimalarimizdan foydalanib, egiluvchi moment epyuralardan foydalanib, ularning qiymatlarini to'g'ridan-to'g'ri, demak, bikir tugunlarga ta'sir ettiramiz. Endi mana bu birinchi bikir tugunimizni aynan M1 epyuradan hosil qilgan kesim, bu ikkinchisi aynan shu bikir tugunimizni ikkinchi epyuradan hosil bo'lgan kesimi, mana bu bikir tugunimizni tashqi kuch ta'siridan hosil bo'lgan epyuradan ajratib olingan qismi. Demak, bu mana bu shaklimizdan, demak, R1P koeffitsiyentni aniqlashimiz kerak. Mana bu shaklimizdan R1-2 koeffitsiyenti, mana bu shaklimizdan esa R1-1 koeffitsiyentini nima qilishimiz kerak ekan, aniqlashimiz kerak bo'ladi. Yana ta'kidlab o'taman, R1P koeffitsiyenti demak bu kolumniy tenglamadagi ozod xat hisoblanadi. R1-1 hamda R1-2 koeffitsiyentlar, bularning bittasi bosh koeffitsiyent, ikkinchisi yordamchi koeffitsiyent bo'lib, kolumniy tenglamaning koeffitsiyentlari. Endi e'tibor berayotgan bo'lsak, bular qanday aniqlanadi? Yuqorida aytganimizdek, tugunlarga nisbatan moment olish orqali aniqlanadi. Moment oladigan bo'lsak, R1P koeffitsiyent, demak mana bu momentimizdan bu momentimiz ayirmasiga nima bo'lar ekan, teng bo'lar ekan. R1-2 koeffitsiyent qanday aniqlanadi? Moment oladigan bo'lsak, R1-2 koeffitsiyent aynan mana shu momentimizni manfiy ishora bilan hosil qilingan qiymatiga teng. Chunki e'tibor berayotgan bo'lsak bu joyda, hop, biz qidirayotgan koeffitsiyentimiz ham, hop, bikir tugunga ta'sir etayotgan moment ham ikkalasi asos strelkasi yo'nalishida aylanayotganligi uchun bu koeffitsiyentimiz nimaga? Hop, uchinchi epyuramizda esa bosh koeffitsiyentni aniqlayapmiz. Demak, bosh koeffitsiyentni aniqlaganimizda o'sha yuqorida biz ko'rib o'tganmiz, bosh koeffitsiyentlar faqat musbat sonlarga ega bo'ladi, hech qachon 0 ga teng bo'lmaydi. Shuning uchun e'tibor berayotgan bo'lsalar, bu joyda bosh koeffitsiyentni aniqlash uchun momentlarimiz ham unga qarama-qarshi yo'nalib turibdi. Demak, bularni yig'indi sifatida biz bosh koeffitsiyentni nima qilib olishimiz mumkin, aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, ana endi bular asosida kolumniy tenglamani koeffitsiyentlari va ozod xatlarini aniqlab bo'lganimizdan keyin to'g'ridan to'g'ri ularni kolumniy tenglama koeffitsiyentini tenglamaga olib borishga haqqimiz yo'q, qo'yib hisoblashga haqqimiz bo'lmay qolar ekan. Chunki biz hisob jarayonlarida xatoliklarga yo'l qo'yilgan bo'lishimiz mumkin. Yoki moment olayotganda xatoliklarga yo'l qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun to'xtalgan kolumniy tenglamamiz koeffitsiyentlarini va ozod xatlarini nima qilamiz, tekshirish masalasi bilan shug'ullanamiz. Endi kuchlar usulida e'tibor bergan bo'lsalaring, kolumniy tenglamani koeffitsiyentlari va ozod xatlarini aniqlash masalasi bilan shug'ullanganimizda universal tekshirish degan tushunchani ko'rib o'tgandik. Universal tekshirishimiz qanday bo'ladi? Universal tekshirish kolumniy tenglama koeffitsiyentlarini aniqlashimiz uchun o'sha birlik epyuralardan qurilgan epyuralarni qo'shib yig'ma epyura hosil qilganidagi, undan tashqari aynan o'sha yig'ma epyuramizni o'zini o'ziga ko'paytiradigan bo'lsak, natijamiz kolumniy tenglamalar koeffitsiyentlari nimasiga teng bo'lishi kerak edi? Yig'indisiga teng bo'lishi kerak edi. Bu universal tekshirish hisoblanar edi. Endi universal tekshirishdan tashqari yana bizda qatorlab tekshirish mavzusi bor edi. Agar deylik universal tekshirishimizda tekshirish bajarilmaydigan bo'lsa, qatorlab tekshirish orqali koeffitsiyentlarni aniqlash imkoniyatiga ega bo'lardik. Misol uchun deylik o'sha M1 epyurani MS epyuraga ko'paytiradigan bo'lsak, natijamiz kolumniy tenglamani birinchi tenglamalardagi koeffitsiyentlarni yig'indisiga nima bo'lishi kerak edi, teng bo'lishi kerak edi. Xuddi shu tartib mana kuchlar usulida ham nima qilinib qolar ekan, saqlanib qolar ekan. Ya'ni kolumniy tenglamani koeffitsiyentlarini aniqlash uchun qurilgan epyuralarimizni nima qilib olar ekanmiz, qo'shib olar ekanmiz.
Endi o'sha epyurani agar bir o'zini o'ziga ko'paytiradigan bo'lsak, demak bu hosil qilgan natijamiz kanonik tenglamalar koeffitsientlarini yig'indisiga nima bo'lishi kerak? Teng bo'lishi kerak. Agar mabodo bu yig'ishni nimamiz tekshirishimiz bajarilmay qoladigan bo'lsa, biz qatorlab tekshirishda o'tamiz. Ya'ni aynan M1 epyurani deylik, yig'indi epyuriga ko'paytiradigan bo'lsak, buni natijasi kanonik tenglamamizni birinchi qatordagi koeffitsientlarni yig'indisiga nima bo'lish kerak bo'ladi? Teng bo'lishi kerak bo'ladi. Shu asosda kanonik tenglamani koeffitsientlarini to'g'ri topilganligini tekshiramiz. Bundan tashqari biz yana ozod hadlarni to'g'ri topilganligini tekshirishimiz kerak. Ozod hadlarni to'g'ri topilganligini tekshirish uchun, demak, tashqi kuchdan qurilgan epyuramiz. Hop, yig'indi epyuraga nima qilamiz? Ko'paytiramiz. Natijamiz nimani ko'chishlar usulidagi kanonik tenglamani ozod hadlarini yig'indisiga nima bo'lishi kerak? Teng bo'lishi kerak. Mana shu shartlar bajarilgandagina biz ana undan keyin topganlarimizni kanonik tenglamalar sistemasiga qo'yib, sistemani yechib, berilgan noma'lumlarni nima qila olamiz? Aniqlab olamiz. Demak, ko'chishlar usulida berilgan noma'lumlar aniqlab olingandan keyin keyingi asosiy ishlardan bo'lgan hisob ishlariga o'tamiz. Buni keyingi darsda o'tamiz. Ya'ni kanonik tenglamalar sistemasidan topilgan noma'lumlar asosida tuzatilgan epyuralarni quramiz. Tuzatilgan epyuralarni tashqi yuk epyuralariga qurib, natijaviy yuguvchi moment epyurasi, natijaviy yuguvchi moment epyurasidan kesuvchi kuch epyurasi va kesuvchi kuch epyurasidan bo'ylama kuch epyuralarini qurib, undan keyin statik va deformatsion tekshirish ishlarini bajaramiz. Mana shu bilan sizlar bilan kanonik ko'chishlar usulida kanonik tenglamalarni koeffitsientlari va ozod hadlarini aniqlash masalalarini ko'rib o'tdik. Savollar bo'lsa marhamat. Kimda qanaqa savollar bor? Savollar bo'lsa keyingi darslarimizda gaplashamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.